Qo'lingni olib ko'rmasin qizim, rosa ham shirin chiqibdi. Nashani bargini qo'shganmisan? Albatta, buvijon. Rosa kayf beryapti, bolajon. Biz uyda har doim ekanmiz, tuvaklarga ekib qo'yganmiz, buvijon. Bilmadim, nima deyapti bu. Eh. Yo bismillahir rohmanir rohim. Ey, qayerga ketding? Hozir, buvijon, hozir. Eh, qishlog'imda juda ham baquvvat, baquvvat, baquvvat eding, Bobur. Qayerda yuribsan, Bobur? Ha, bolajonim. Boburlamagan. Boburni sog'indim. Boburni sog'indim. Buvijon, ketgim kelyapti. Ha, bizni ham mahallada bitta Bobur bor. O'sha bo'lmaydimi? Ha, bo'pti. Bolam, Bobur. sog' bo'lsang bo'ldi. Ehtiyot bo'lgin. O'z anaqaga tushsang, bolajonim. Podvalga ikkita sandiq bor. Biri qizil, biri oq. O'shani olib chiqqin. Bitta narsalar bor edi. Bismillahir rohmanir rohim. Qani? Nima bor ekan? Voy, нихуя себе. Voy, mana buni qaranglar. Toshlarni qarang, o'zi такой, двигающий такой ekan. Qani, nima bor ekan bu yerda? Voy, sandiq. Voy, voy, o'zi yuryapti. Voy, pultli ekan. Voy, kampir yomon qildilar lekin. Ey, menga qara, man bu sandiqni ketib ko'chada ochib yurmagin. U yerda крыса lar rosa ham ko'p, bolam. Xo'p bo'ladi, buvijon. Qanaqa olib ketaman buni? Voy, oq ot. Uyingda buni chiroyli boqqin. Qazi qilib topshirib yubormagin. Xo'p bo'ladi, buvijon, o'zim bilaman yog'ini. Iyu, ichgan odam uchmaydi. Ya, bana birot, блядь, qo'rqitib yubording. Yaxshimisan, qizim, tuzukmisan, qayerdan kelding, bolajonim? Qarang, zonasini olib keldim. Ayda, ayda, nima keldi, nima keldi? Qani, och ichini, och, och, och ichini, manjalaqa och, deyapman, ichini ochgin. Och, to'xtab turgin, yo'q, yo'q, zaybal qilma, ochadi hozir. Voy! Да ну нахуй. Voy, dod! Menga ham ayda, menga ham mayna qolib kelaverasizlar, meni ham adashtirib kelsin. E, buni nomi chiqib ketibdi, buni qo'yliqda ham chiqadi, признавать qilmayapti bu qizingni. Farqi yo'q, bor, shuhratga bor. Короче, нахуй, o'tir shu yerda. Bo'ladi. O'tir, блядь. Voy, блядь.